xalqim meni fikrlarim meni mana shu gapirayotgan gaplarim hammasiga qo'shilasiz degan umiddaman bilaman hozirki hech kim emas hamma o'zi uchun manfaatini o'zini nimasini o'ylaydi o'zini kelajagini o'zini nimasini o'ylashi mumkin hech kim hozirgi kunda hech kim mukammal emas Xo'p, bizni deyishi mumkin boqmanda deyishi mumkin lekin bizlarga mana mana shunaqa tashkilotmi ma, stajli ishni bersin bir oy ikki oy uyoqdan bu yoqqa sakratib yurmasin-da, bersin ishini, ishlaylik men uy joy masalasiga kirgizganimda fotima moman uy joy masalasida hech qancha emas mana o'tgan bo'lsa yo bir yil bir yil bo' bo'lmadi lekin o'tgan yil edi qishda işte. shunda men besh yil oldin o'zi ariza qilib yozganimda mana shu xatlarimni e, nazariga ham ilmadi gapimni ham nima qilmadi ko'z yoshimga ham qaramadi bu fotima momma mana bu e, o'sha yerga o'zimiz mana shu kollejimizni magazinna orqasida kollejimiz bor eskidan kollejimiz bor o'shani remont qilib nogironligi boriga uy joy qilib ajratib berdi qanchasi bevasi boriga berdi mana shu yerni o'ziga bitta men trigohlar tirik guvohlar bor uchta erkak bilagiga kuchi bor oyoq qo'li but lekin o'sha erkaklarga uyni berib qo'yibdi tagida moshina bor balkim man nima deydi fotima omoma balkim ulardan pora olgan bo'lishi mumkin balkim manfaati uchun nima qilgan bo'lishi mumkin lekin menga unisi qorong'i прosta nima deydi nima uchun men shuncha vaqtdan beri u kishidan uy joy so'rab mana shu va diloromga ayta ayta borib charchab u meni gapimni bir tinga ilmagandan keyin men ular uchun nima uh, muloyim supurgi bo'lishim kerakmi keyin meni urug'imni tiqishtiryapti meni urug'im boy ekan meni qarindoshim boy ekan boy bo'lsa o'zi uchun menga bir tishlab non berayotgani yo'q rahmat desin meni o'sha qarindoshimga rahmat desin mana ko'cha yo'llarimiz ko'chalarimiz achinarli ahvolda edi suvni oyog'i suvga kirib bolalar qishni kunida suvga kirib kelar edi ho'l bo'lib man o'sha amakim tog'amni o'g'li to'rt kamaz qum toshla qumlarni to'ktirib gaplashib yotqizib yo'llarni obod qilib qo'ydi yugurdi qani qancha ko'chamizn xotinlari opalar xolalar ariza qildi xat tashladi birontasi o'rganib chiqmadi o'shani ichida meni onajonim ham bor edi birontasi o'rganib chiqmadiki qani qilib beramiz qilib beramiz deb mana bir yil ham o'tkazdi meni qarindoshimga tilini ham tekkizibyotmasin meni akam ishlamaydi deb meni akamga til tekkizayotmasin akam ish bo'lsa bilib bilib ishini topib ishlayveradi akamni ro'zg'ori akamni o'zini dardi o'ziga yetadi yurak parod o'g'li bor unga kunlik xarajati bor unga kunlik oziq ovqat olib kelib berish kerak ho'l meva yig'izish kerak unga parvarish kerak unga tinchlik kerak sokinlik kerak u bola o'zini yeb bitirib tamom bo'lgan akam mayli nima bo'lsa ham o'zlari men akalarimdan ham yordam ko'rmayman shu vaqtgacha o'zimni o'zim tervatib kelan edim lekinki majbur bo'ldim man onam insultni oldi infarktni oldi biror marta uyga eslab kirib keldilaringmi eshikni taqillatib kirib kelishdi bilmaysizlar ho'p sizlar kasal qariyalarni yoqlashni bilmaysizlar uyma uy kirishdi bilmaysizlar mana prezidentning moshinalarni berib qo'yibdi xalq bilan o'rgan xalqni ichiga kirib bor yakkama yakka yursin yakka, yür, deb mana shu uh, mahalla raislarga nimalar berib tashlagan farmonlar berib tashlagan lekin o'shani birini ham qilgani yo'q Yo'lsa bo'lar edi olsa bo'lar edi unda ayol kishiga osilmasdan uy olsa bo'lar edi men hali boya gapirib o'tgan joyimga lavz berdi erkak bo'lib lavz berdi dedim o'sha asadov ergashni ham kirgizib o'tganman va diloromga qo'shib va fotima momoyani ham o'shanda kirgizinglar ishga kirgizinglar deb yengil yelpi qarab kulib gapirganlari uchun hali bu gaplari uchun javob beradi men tinch qo'ymayman men so'rayotgan bo'lsam men boqmonda bo'lib qolishni ham so'ramayman qani shu yerga uchta erkakni de tiqdingiz o'shalardan birini chiqaringda meni shu uyga kirgizing qo'lingizdan kelar ekan ayol kishini tushunsangiz siz ayol bo'lib ona bo'lib qizingiz bordir keliningiz bordir xudodan qo'rqmaysizmi meni to'ppa durust bir e, nomimni yomonlab meni yolg'on bo'xton qilyapti deb meni boshimda meni xudoga e, shukur onam bor onam unaqa yolg'on yaxshi bilan meni boqib o'stirmagan men xudodan qo'rqaman ro'za oyida yolg'on gapirishni ham xohlamayman hozirgi kunda ro'za oyida ro'za oyida e, ko'rmagan e, sizlarni ancha muncha ishlaringizni ko'rib o'tdim e, rahmat deyishim kerakmi qarsak chalishim kerakmi bilmayman lekin bu ishlaringizni ishlaringizni ish deb bilasizar ekan yashanglar baraka topinglar ho'p sizlar zo'r ishlayapsizlar ko'rib o'tiribdi butun xalq ko'rib o'tiribdi ommaviy men nimaga chiqarayotganimni ko'rib o'tiribdi meni qo'llab quvvatlayotganlarga mingdan ming rahmat deyman hamma hozir bir hammaki bir biriga omonat bu omonat dunyoga bir birini ko'zini o'yish kerak emas bir birini yaxshi gapirib bir birini uh, ko'ngliga qarash kerak hamma ham ketadigan bu dunyodan ketadigan dunyoga nima deydi yolg'on yashiqda ko'ziga qarab gapirishdan qo'rqish kerak birovni yomonlashdi o'rniga birovni aybini yashirib birovni yaxshisini oshirib degandek rais ha xotin qizlar nimasi ishlamasin ketsin ular olib tashlangizlar Ularda ishini ish deydiganlar meni qo'llab quvvatlaydeganlar qani olib tashlasin kessin asadov ergashi bilan va diloron va o'shani yo'lida boshchiligiga onasini ansha fotima moma ham kessin ishlashni bilmaydimi bo'shatsin ish o'rni bo'shatsin insofli iymonli odam kelsin yakkama yakka xalq bilan kirib xalqni ichiga kirib boradigan inson kelsin bir mard inson kelsinki birovni haqqiga xiyonat qilmaydigan inson kelsin erta bir kun mana shunga o'xshab asadov ergashga o'xshab va diloromga o'xshab tashib unga bunga berishdan shunaqa insonlar bo'lmasinki mana shu qanchadan qancha kambag'al insonlar bor dedim qancha yotib qolgan bemor kasallar bor dedim xabar olmaydi o'shalarni yoqlasin ko'chamizga asfalt yotqizib beramiz dedi asfaltini asini ham ko'rmadik hech narsasini ko'rmadik qani katta gapiribdi qilsin qilsin qilsinki keyin gapirsin o'sha uchun men gapiraman men to'xtamayman men to'xtamayman menga shuncha meni gapimni inobatga olmadimi ko'rib eshitgan bo'lsa fotima momoma qayerga qarayapsiz hayhotda mana shu kollejni remontini qildirib beraman beraman deb va diloron bilan beraman beraman qilib qani 3 ta erkak hangiday bilagi kuchi bor moshina bor Nogronmas ular lekin berib kirgizib qo'yibsiz-ku, bo'shating давай bo'shating shu uyda. kirgizdiringlar qani meni shu uyga haqqim bor meni uyga so'rab haqqim bor chunki meni boquvchim yo'q kirgizing ish topib bering ishlay mana sh shu uchun men sizlarga gapiryapman o'sha uchun men mana shu narsaga gapirmagan edim endi gapiryapman gapimni gap qilmadilaring so'zimni so'z qilmadilaring men gapirib o'taman sizlarga bu, bu gaplarim ham sizlarga kam hali har bitta gaplaringni o'ylab gapirishni oyla, gapir işte, bilinglarki men gapirmaslikka harakat qilay bitta men emas butun xalq ko'rayotgan bo'lsa ko'rib boqinglar bizni ishlaydigan hokim bovani qo'lida ishlaydigan qo'l ostidagi qizlar rahbari qizlar nimasi menimcha pensiya nimasiga yetib qolibdi shekilli qulog'iga yetib bormayotgandir qariliklik gashtimi u bilmadim bu alkash diloromni qo'llab quvvatladigan bu o'g'ri asadov ergashdi qancha bog'chani narsalarini eshik rom temir tersak metallon narsalar bor paravoy pechlar bor oliborib qulf kalit qilib qo'yguncha qashshoqlarga qambag'alliklarga nimalarga olib borib bitta bittadan bersin mana yordam mana savob ro'za oyiga ko'zini ochsin ko'zini loq etib men qilmadim men unaqa iymonli insofliman demasdan xudodan qo'rqaman deyishdan oldin o'sha ishni qilib qo'ysin thunmeni gapi